Bolamni ham qo'yib, ha, bo'ldi. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kompot, meni yangi videomga xush kelibsizlar. Bizlar bu yerda, xullas, biz qishloqni bezatyapmiz. Mana qaranglar, katta qilib bezatganman. To'g'rimi? Hozir bitta man ta'mirlash ishlarini olib boryapman men o'zim. Agar nima, qishloqni yaxshi ko'rasanmi deydigan bo'lsalar, yo'q, qishloqni yaxshi ko'rmayman. Shuncha chiroyli bo'lib tursin deb shunday qo'yaman. Endi bu yerga gullardan qo'yib taylaymiz. Gullarni qo'yamiz, qo'yamiz, qo'yamiz. Endi mana suvni qo'yamiz. Endi musochilik, mayli, endi qo'ymaymiz. Kompot, yaxshimisan, tuzukmisan? Yaxshi, nima qilyapsan? Bekima chog'inglang. Mayli, endi nima ham derdim. Ey, bizni kanalimiz borku, ya'ni meni nechta obunachi bo'ldi deb o'ylaysiz? 100 ta. Adashding, hali beri 100 ta bo'lmayman. Hech qaysi obunachi menga obuna bo'lmayapti. Iltimos, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmanglar. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Bitta endi bekinmachoq o'ynaymiz, uyimni yonini sanayman. Bittimi? Bo'ldi, bo'ldi, Kompot. Tezroq bo'l, yugur. Chop, chop, orqangdan men yetib olaman. Bo'pti. O'ziyam chotki bo'lyapti. Ketib bordi. Ana o'tiribdi. Ana. Shu yerda turibdi. Balki o'sha yerga yashirinadi, balki uyning ichida. 1, 2, 3, 4. Yo'q, Kompot nega yashinaman? U meni topolmaydi. Biroq topolmasa kerak, balki yashib olamiz. Hop, yashamaganlar o'zidan ko'rsin. Qishloqqa balkim hokimiyatda turuvdimi, uyni ichi bo'lib uyga yashingandir balkim. Yo'q, meni uyimga yashingan bo'lsa kerak. 1, 2, 3. Men seni topdim, qishloqqa. Bo'ldi, sendan zo'r yo'q, Kompot. Zo'r. Yana bir marta o'ynaylik, bu safar X-tak yo'q, X-tak pulim yo'q, mayli. Bir stak izvorot beraman, bo'laveradimi? Bo'laveradi, давай. Pulni hali oxirida chiqasan, tushundingmi? Hali chiqib ket, men uyimni ichida sanayman, bo'ptimi? Hop, hop, hop. Давай, endi qishloqqa issiqqanmikalarim ham bor menda. Bir bezatishim kerak edi. Keyin ham bezat chiqarasan. Kerak bor hozir. Bo'pti, tez yo'qol vatan. 1 Kompot sirash boshlandi. Kompot o'tgan safargi videoda skameykaga aylangandi. Bu safar endi men aylanaman. Skameykaga emas, u endi bilmayman. Qishloq aylantirib qo'yadi. Qishloq, o, qishloq, sotdamisan? Voy. Kir, kiraver, nima kerak? Menga bilmayman. Hozir shundayda. Olaydi, hozir o'ylab olaydi. Hop, meni musor qutiga aylantirib qo'y. Senga yarashmasa kerak. Lekin bu izimni qirqirab rost ko'rsataman izimni cho'tga o'g'li. Qani bu o'g'li cho'tga zo'riqdi, yaltirab turadi. Yo'q, kir, kir, давай, давай. O'zim dog'lar yo'q nima. Qisqirayman, ey, oqishloqi. Ehtiyot bo'l, voy, voy, voy. Musor qutiga mayli oldi endi. Kapot avval musor qo'ymoqchi bo'lgan endi men turib olaman. Cho'tki obunachilar, Kompot obunachilar. Meni obuna topolmasa kerak. Meni topolmaydi u. Ha. Yugurish juda ham qiyin. Voy, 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 voy. O'chirga turamiz. Voy, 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 voy. Voy, oyog'im. Voy, voy. Qishloq qayerda ekan? Uyimni ichida yo'q. Kompot qidiryapti, qayerga turyapti? Muzurga o'xshab bunday men. Kompot qidirish boshlabdi. 1, 3, qanisana qishloqqa. Qani? Uyning ichida bo'lsa kerak. Topdim. Adashibman. Qishloqqa lekin ama suvgami, yonari tomoni suvgamikin? Qayerga yashirindi ekan bu qishloqqa? Unga topolmaydi. Balkim o uydadir, balkim ikkinchi yo tepadadir. Yo'q, bu yerda. Bu yerda ham yo'q. Endi qayerdagina sekin tushib olaylik. Balkim oqishloqni yonidadir, a? Merduyda. Assalomu alaykum. Umrdadir, a? Yaxshimisan, Kompot? Da, yaxshiman, o'zingchi? Qochibdilar, narsa. Men narsa olgani keldim, sen bu yerda nima qilyapsan? O'zimga kerakli narsani olyapman. A, qishloqni ko'rmadingmi? Yo'q, Asemijnoyi, tezroq ye, buk. Men ham tezroq ketay. Qoch. O'zi biz ketay deydi, nimadir yashiryapti-da shu mendan. Man chetdangina, uydangina eshikni ochib qo'yaylik dedi. Bu yerdansan, bu yerda ham yo'q. Mana uyda, bu yerda ham yo'q. O'rmonga ketdimikan? Qishloqdan chetga chiqish lekin mumkin emas. Balkim mumkindir. Qayerga ketdi ekan? Balkim qayerga ketdi ekan? Meni Kompot sezmadi. Yo'q, qishloqning ovozi kelyapti. Balkim kondadir, kon, ya'ni bu shaxta deyilamidi? Inshootga kirib ketgandir. Kimni qidiryapti? Nima deyli? Qayga o'tiray, qayga? O'zim joyimda o'tirganim yaxshimikin? Mendan joyim o'zimni yaxshiman. To'g'aladi, aniq. 100 to'g'aladi, 100. Bu yerda turaveramiz. Burun olayim. Qishloq qayerga ketgan ekan? Balkim nimadir bo'lgandir, yo ketib qoldimikin? Qishloqni chet bir davlat tomonidan o'rmonga ketdimikin? Hatto men musor qo'ymagandim-ku. Menga bitta skameyka va chiroyli qilib o'rindiqlar qo'yib, gul, bitta gul, ikkita yoniga va bitta va tepaga. Bitta suv ichadigan va bu yerga mosir quti. Qayerga yashin degan bu qishloq. Men mosorchilik qo'ymagandim bu yerda. Bitta qo'ymagandim bu, kimdir qo'yib ketdimi? Balkim mer qo'ygan, mayli endi mer qo'ygan bo'lsa qo'yibdi. Qarab turinglar. Meni Kompot sezmayapti. Aytga bittadan qo'yib qo'yinglar, bunga qaranglar. Qo'pog'i yo'q. Hamsa kichkina, hamsa oq. Mer qo'ygan bo'lsa, balkim mer qo'ygandir. Mayli endi tegmay qo'yaveramiz. Voy, Kompot sezmadi meni. Nima qilayman endi? Qayerga yashin lekin bu qishloqi? Hukumatda ochilmayapti-yu. Ay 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 qutqarib kelyapti Kompot deyman. Ana. Ey, qishloqi. Men qishloq emasman. Tura qol bu yerdan. Nima bo'ldi? Uzr. Qishloq emas ekan bu. Qanaqadir chol. Bu cheeseburgerni yeb olaylik-da. Ay, achiq. Qotgani suv. Buni mosochilarga tashlaganim u yaxshiroq. Qo'yamiz. O'tirib olamiz. Ay, achchiq. Voy, achchiq. Voy, voy, voy. Suv. Voy, voy, achchiq. Voy, nima bo'lyapti? Ko'zimga ko'rinyaptimi? Achchiq. Ko'zimni artib olaydi. Voy, rostdan ham kelyapti. Yaqinlashma, men bilan uraman o'zi. Malatok bilan. Bo'ldi, Kompot sen. Voy, voy, voy. Qishloqi senmi? Ha, men oq qishloq aylantirib qo'yuvdim men mosorchilikka. Nima? Mosorchilikka aylanib ham qolasan. Qani oq qishloq? Amirchina. Oq qishloqi. Oq qishloqi. Uzr, Kompot. Agar ne topilgan bo'lsa. Uzr so'ramay qo'yaver, nimaga? Zato yordam berding u qishloqini. Bittada topdim hali cheeseburgering bilan. Yo'q, achyapti lekin Kompot. Shunday ham qilasan ya. Qayerdan bilaman, mosorchilik aylanib qo'yganini. Manzimatlaydi. Tashlab berdim u. Oldingmi? Bo'ldi, oldim. Men nima ketdim uyimga. Uyimga tezroq boray men ham. Juda ham charchab ketdim. Endi obunachilar hammaga xayr deb qolamiz. Iltimos, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda. Nimani qatnashtiray? Iltimos, kommentariy yozib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xayr, obunachilar. Sizlar bilan o'sha Kompot bo'ldim. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr.